بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين bugungi ochiq muloqotimiz dorlar to'g'risida. Dor arabcha jami diyor bo'ladi. Diyorlar, dorlar, hovli, lug'atda hovli ma'nosi bor. Lug'at e'tiboridan inson yasaydigan devor bilan o'ralgan joyni hovli deganga o'xshagan bir mamlakatni chegaralari bilan, ya'ni chegaralangan xalqlarni yashagan joyni ham diyor deyiladi. Dorlar, diyorlar deyiladi. Qur'oni Karimda jannatni doru salam degan Alloh taolo, ya'ni salomatlik hovlisi. Dunyoda, ya'ni shar'iy istiloh bilan diyorlar masalasiga ijtihodiy nazardan qaragan qadimgi ulamolarimiz salaf ummatni istilohida sekin asta ko'zga ko'ringan. Dastlabki bu gap bular haqidagi gapni Avzoiy rahimahullohlar, Abu Hanifalar ya'ni ko'tarib chiqishgan deydi ulamolarimiz. Chunki diyor masalasi qachon yuzaga kelgan desa, boshqa din vakillari bilan bo'ladigan aloqalarda o'rtada shu masalalarga ijtihodiy qarash yuzaga chiqqan. Demak, ijtihodiy qarash degani nima degani? Masalaga keskin qat'iy bir qaror qabul qilib bo'lmaydi. Ko'pchilik o'zining ijtihodiy dalillariga suyanadi. Mana shu ijtihodiy dalillarni ilk hadis shariflarda kelgan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning matnlaridan yuzaga chiqqan matn Oysha onamiz radhiyallohu anhodan Imom Buxoriyda rivoyat qilingan hadis. Makka fathida Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la hijrata ba'dal fathi dedilar. Fathdan keyin hijrat yo'q dedilar. Endi dor masalalariga hijrat masalalari, dor masalasiga jihod masalalari, dor masalalariga kufr iymon masalalari mushtarak har doim bog'liq. Bir mamlakatni biz musulmonlar diyori deb nomlashimiz uchun o'sha mamlakatga jihod qilishlik joiz bo'lmaydi. O'sha mamlakatdan hijrat qilib qochib ketishlik joiz bo'lmaydi. O'sha mamlakatga islomning, musulmonlarning ahkomlari joriy qilinadi. O'shaning uchun kerak dorlarga ijtihodiy hukmlarni nomini qo'yish. Mana shu sababdan bu masalalarga ism qo'yiladi, nom qo'yiladi. Nima uchun dorul kufr deyiladi? Chunki u mamlakatda o'sha musulmonlarga nisbatan yoki musulmonlar yashashi mumkin bo'lgan mamlakatlarni fiqhiy yashash tarzlariga tegishli masalalar yuzaga chiqqanligi uchun. Endi bu masalalarni eng ko'p qaynagan paytlari taxminan 7-asr, 8-asrlar o'rtalarida yuzaga kelgan. Bu asrlarda islom diyorlariga juda katta istilo amalga oshirilgan. Kimlar tomonidan? Mo'g'ullar tomonidan. Mo'g'ul tatarlar deyiladi. Ular tomonidan musulmonlarning mamlakatlari xonavayron qilingan. Islom tarixida musulmonlarning tarixiy manbalariga eng katta zarar bergan urushlar mana shu mo'g'ullarning urushlari hisoblangan. Ular madaniyatni oyoq osti qilishgan, yurtlarni xonavayron qilishgan, musulmonlarni qatlaom qilishgan, yerlarni bosib olishgan. Endi musulmonlar yashab turgan diyorlarning hukmi o'zgaradimi? Odamlardan tabiiy ravishda savollar yuzaga chiqqan. Biz nima qilaylik endi? Mo'g'ullar bosib oldi bizni. Ular bizni istilo qilib ushlab turibdi, lekin namozimizga tegmayapti. Jumalarimizni o'qib turibmiz. Qozilar masalasi musulmonlarning o'zlarini diniy masalalariga tegmagan. Bo'ldi, yashayveringlar degan. Faqat bizga soliq to'laysan degan. Shunda ulamolar o'rtasida mana bu ijtihodlar zaruriy yuzaga chiqqan. Endi nima qilamiz? Bu mamlakatni qanaqa qilib ushlab qolamiz? Dorul kufr desak, dorul harb desak, butun hijrat qilib ketish vojib bo'lib qoladi. Dorul islom desak, tepamizda mo'g'ullar. Ular yasoq degan konstitutsion hukm joriy qilishgan. O'sha davrni lug'atini aytayapman, bugungi tilga tarjima qilaroq. Ular o'zlarini o'sha sistemalari musulmonlardan ya'ni mazolimlar, mazolim degani o'zi zulmdan olingan. Bosqin, soliq
undurishgan. Mana shu masalalarda ulamolarga savollar bilan chiqqan ulamolar, musulmonlar. Nima qilamiz deganda, o'sha davrdan bu masalalarni yechimini berishgan. Buni nima uchun tarixiy boshlang'ich nuqtalariga urg'u beryapman? Chunki bugun dor masalalarini noto'g'ri talqin qilishlik asosan radikal qarashdagi dini diyonatni o'zlarining siyosiy harakatlari uchun araj, ya'ni vosita qilayotgan odamlarni eng katta foydalanayotgan narsasi shu. Nima deydi ular? Yer yuzida Dorul Islom yo'q deyapti hozir. Bundan nima kelib chiqadi? Bir joyni Dorul Islom o'z dunyo bo'yicha yo'q desa, butun dunyoga jihod qilish farz degan gap kelib chiqib qoladi. Ya'ni butun dunyoda Dorul Islom yo'q deyishdan ko'zlangan maqsad ham shu. Dorul Islom yo'q, ularning tasavvurufida. Demak, nima qilish kerak? Endi shar'iy huquqiy vojibalar yuzaga chiqadi. U nima? Yashab turgan joyingizdan hijrat qilib ko'chib ketishingiz kerak. Va siz qo'lingizga qurol olib jihodiy harakatni boshlashingiz kerak. Mana bu noto'g'ri talqinlarni boshida nima turgan ekan? Dor masalasiga berilgan noto'g'ri hukm turgan ekan. Shuning uchun mana bu masalalarni biz ochiq suhbatlarimizda erkin mavzu o'laroq doim xalqqa yetkazishimiz kerak. Sizlar vositalar bilan bugun bu suhbat bo'lyapti. Inshaalloh ko'pchilikka buni yetkazishligimiz kerak. Noto'g'ri talqinlarning eng ko'p foydalanilayotgan jihatlardan bittasi shu dor masalasi. O'zbekistonmish, dor kufrmish. Bu joydan hijrat qilib ketish kerak emish. Va bu joyga keyin qurol ko'tarib kirib qurolli hujum qilish mumkinmish va bu joydagi musulmonlarning aksariyati bu mamlakatda yashayotganiga rozi bo'lganligi uchun Dorul Kufrga sherikmish. Dorul Kufrga sherik odam o'zi kofirmish. Gaplarning tagini ko'ryapsizmi? Masalan, deylik, bitta masalani ko'tarishadi. Zohirdan qarasangiz to'g'riga o'xshaydi. Lekin u masalaning natijasi o'laroq butun musulmonlarni tashvishga qo'yish kerak bo'lgan planlarni, o'yinlarni tuzishadi. Endi biz qisqa-qisqa aytib ketaman. Dor masalasida mamlakatlar qanday baholanadi? Dor masalasida manot degan narsa bor. Manotni bilasizlar? Manot bir hukmni olishlikka kerak bo'lgan asos. Masalan, O'zbekistonni Dorul Islom deyishimiz uchun nima sabab degan savolga o'sha manot javob beradi. Manotni ikkita illat, ikkita rukni bor. Bittasi sabab deydi, bittasi illat deydi. Bular endi biroz chuqurroq masalalar, men soddaroq qilib aytmoqchiman. Umumiy ma'noda bir mamlakat musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lsa, buni yaxshilab o'zlashtirib olinglar, yodlab olinglar. Bir mamlakat musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lsa, fath nima edi? Bosqinchilik emas bu. Fath lug'atda ochish degani. Ochish. Masalan, Fotiha surasi ochuvchi sura. Imom adashib qolsa orqadagi odam nima beradi? Luqmani nima deydi arab tilida? Fath deydi u ham. Ochib qo'yish. Xuddi shunga o'xshagan. Bir xalqqa islomning madaniyatini yetkazib berishlikka fath deyiladi. Hech qachon islom bir mamlakatga bosqinchilik uyushtirmaydi. Bugun mana shu noto'g'ri talqin ham bor. Nima emish? Bizning yurtlarga musulmonlar bosqinchilik qilgani kelganmish. A bosqinchilik qilsa, zakotni nimaga biz o'zimizga o'zimiz beramiz? Nimaga bizdan chiqayotgan boyliklar Madinaga tashilmaydi? Bosqinchilikda tashilish kerak o'zi. Bosib olgan mamlakatlar Nikolay 1-chi O'rta Osiyoni bosib olganda nima ish qildi? Temir yo'l qurdi. Hamma narsani tashib ketishlik uchun. To bu mustaqil biz mustaqil bo'lganimizgacha hamma boyligimiz tashishga harakat qildi dushmanlar. Ular bosqinchi edi, mustamlakachi ular edi, lekin islomda bosqinchilik yo'q. Islom kelib sizga islomni tushuntiradi, qabul qilsangiz o'tib ketaveradi. O'zingizdan hokimingiz bo'ladi, o'zingizdan boyingiz, o'zingizni kambag'alingizga pul beradi. Bosqinchilik emas. Demak, Dorul Islomning birinchi sharti musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lish kerak. Bizning yurtlar musulmonlar tomonidan fath qilingan. Bizning yurtlarga birinchi Fotih bo'lib kelgan kim edi? Qutayba ibn Muslim rahimahulloh. Lekin ungacha ham musulmonlar kelgan. Sahobalardan bir qancha guruh kelgan. Samarqandga kelib joylashgan. Samarqanddagi shohi zindani bilasizlar kimligini? Husan
ibn Abbas radhiyallohu anhuma. Xilqatda ham, xulqda ham Rasulullohga o'xshagan kishi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning mehrlari tushgan zot. Shu joyda yotibdilar madfunlar. Shohi zinda deymiz bugun, tirik shoh degan ma'noda. Lekin u kishi kim? Qusam ibn Abbas. Abdulloh ibn Abbosning ukasi radhiyallohu anhu. Makka mukarramada juda fitnalar ko'payib ketganda 15 kun muhlat berishgan. Chiqib ketmasang o'ldiramiz deyishgan. U kishi o'zlariga ishonchli odamlar bilan kelganlar, bizni yurtda u kishilarga joy berilgan. Bizni yurtni odamlari ularni juda yaxshi e'tibor bilan qabul qilishgan, mehmon qilishgan. Lekin xiyonat qiladigan odamlar ham bo'lgan o'sha davrning zardo'shlari. Bugun zardo'shchilik haqida ham ko'zingizlar tushyapti. O'sha eski millatchilik, ya'ni buzg'unchi tushunchalarni yana jonlantirishga harakat qilishyapti. Biz tarixiy fakt sifatida o'qib qo'yaveramiz zardo'shchilikni. Lekin uni hayotga tatbiq qilaman desangiz, zardo'shchilik ichida juda og'ir masalalar bor. O'z otasi qizini birovga bermaydi, o'zi uylanib oladi. Zardo'shchilikda shunga o'xshagan juda og'ir masalalar bor. Bularni talqin qilib maqsad musulmonlarni o'sha radikal qarashdagi odamlarga yem qilishlik uchun urinish bu ham. Boshqa tomondan. Biz xuddi radikallarga qarshi gapirishlikda sabot bilan turib berganimizdek va radikallarni yetishtirishlik uchun harakat qilayotgan provokatorlarga ham javob berib qo'yishimiz kerak. Islom qotillik dini emas. Islom urush dini emas. Islom bosqinchilik dini emas. Islomning birinchi diyor sifatidagi qo'ygan sharti nima ekan? Musulmonlar tomonidan fath. Qutaybi ibn Muslim kelganda fath qilganlar, tarixda juda ajoyib hodisalar bor. Fathni shartlari bor. Birinchi kelib aslim taslam deyiladi. Rabi' radhiyallohu anhu ni Fors o'lkalariga Rustamni oldiga borganlarida nima uchun keldinglar degan savoli bor Rustamni. Rabi' radhiyallohu anhu aytganlarki, Alloh bizni, ya'ni linuhrijal ibada min ibadatil ibad ila ibadati robbil ibad deganlar. Alloh bizni bandalar bandalarga qullik qilishidan qutqarib, shu bandalarni Allohga ibodat qilishga chiqargani keldik. Shunga keldik deganlar. Va min diqid dunya ila si'atil akhirah. Dunyo torligidan qutqarib, oxirat kengligiga chiqargani keldik. Dunyo torligi faqat yerga yopishib qolish emas, oxiratni o'ylab ish qiladigan ummatni tarbiyalagani keldik. Oxiratni o'ylagan odam birovni haqidan qo'rqadi. Oxiratni o'ylagan odam zulmdan, yolg'ondan, fisqdan, fujurdan qo'rqadi. Ertani qiyomatni o'ylaydi. Shunaqa millatni tarbiyalagani keldik. Va min jawril adyan ila adilil islam deganlar. Boshqa dinlar, boshqa tuzumlarning zulmidan islom adolatiga chiqargani keldik. Qutayba ibn Muslim radhiyallohu anhu birinchi kelganlarida shu shartlarni qo'ymagan ekanlar. Qaraganlar, sharoit qulay, shart kirib bosgan ekanlar Samarqandni. Musulmonlar keyinchalik islomni o'rganib qabul qilgandan keyin bilib qolishgan, "Iye, bizga bunaqangi shart bo'lmagan-ku, fathni sharti yo'q-ku." deb o'sha o'zlarini davrlaridagi xalifaga arznoma yozishgan. Arznomada keyin qoziga shikoyatni qaytarishgan, kelib Qutaybani Samarqandni tark qilishlikni taklif qilishgan. Butun askarlari bilan Samarqandni tark deganlar. Noto'g'ri kirganlari uchun, ya'ni bosqinchilik bo'lib qolganligi uchun. Fath bo'lmaganligi uchun. Keyin xalq o'zi qabul qilgan. Bo'pti, kiravering, biz faqat buni islomning adolatini ko'rsatish uchun qildik deyishgan. Bu tarixiy bo'lgan hodisalardan. Tarix ilmun la yadurru jahluhu degan maqol bor. Aslida tarixni bilmaslik odamga zarar qilmaydi. Lekin tarixdan ibrat olsak, tarixni bizga foydasi bor. Demak, musulmonlar tomonidan fath qilingan yermi bizniki? Bunga dalil la hijrata ba'dal fathi hadisi. Oysha onamizning hadislari. Makka mukarramadan payg'ambar alayhi salatu vasallam kufr diyori bo'lganligi uchun, iymonlariga, dinlariga, jonlariga tajovuz bo'lganligi uchun, o'zlariga suiqasd uyushtirganlari uchun chiqib ketdilar. Alloh taolo buyurdi, hijrat qilib Madinaga ketdilar. Va Madinada islom o'zini quvvati, shavkati, shoniga erishgandan keyin kelib Makkani fath qildilar. Fath qilgandan keyin Makkadagilarning savoli bor endi. Hijrat farz edi, ha? Niso surasini 97-chi oyati bo'lsa kerak. Alam takun ardullohi wasi'atan fatuhajiru fiha oyati hijratni farzligiga dalolat qilardi.
endi Makka'dan yana hicret qilamiz mi deganda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok dediler. Nimaga? Çünkü fathdan keyin hicret qilinmaydi. Demek o joy nimaga aylandi endi? Darul İslam'ga aylandi. Mana shundan çıktı ijtihod. Bizi Özbek diyorları, Orta Asya yurtları, bugün Müslüman sanalayotgan 16-17 ta davlatning barchasi Müslümanlar tomonidan fath qilingan. Birinci şart topildi. İkinci şart aksar aholisi Müslüman bo'lish kerak. Bu şart doğrusu da ihtiloflar var. Bazıları aytadı ki Darul İslam bu bütün başlı bir çegara bilen belgilenişliği şartmaz. Bir aile Müslüman bulup yaşayatken bulsa uşa memlekette. Uşa cay Darul İslam bula uğradı. Çünkü hepsiler mi? Bir kıt'a bulsa buldu. Deydi bu yengirra gap bu. Yani bunu İbn-i Taymiye etkerler. Lekin ulamalar bunu kabul kıladı. Asasi manatlardan biri hukum. Allah'ın hukmu cari buluşluğu gerek. Mana bu orundayım noto'g'ri talqin bor. Allah'ın hukmi cari buluş gerek degende asasen adamlarının ko'z o'ngiga nimani keltirishi yaptı bugün? O'g'rini qo'lini kesişi, zinokori tashboron qilishlikni, qasoskorni öldürüşlikini, başka shunga o'xshagan had cari qilish gerek bo'lgan masalalarni aytishyapti. Lekin ular bu masalalar sultoniy hukmlar ekanligini farqiga ajratishmayapti. Nima uchun bunga urg'u berishyapti? Noto'g'ri talqin qilish uchun imkoniyat bor shu joyda. Noto'g'ri talqin qiladi. Nimaga? O'zbekiston Darul Kufr nima uchun o'g'rini qo'lini kesmayapti-yu? Bu gapni yozayotgan odam internetda o'zi Ukrainada o'tiribdi. O'zi o'tirgan joyda bundan ham battar. O'zi aslida. Lekin xalqni chalg'itish o'zini atrofidagi hozir xalqku aqli ancha yetuk bo'lib qoldi. Xalq dono tushunib qoldi. O'zini atrofidagi yosh bolalarni aldash uchun bu ishni qilishyapti. Shu joyda Allohning hukmi bo'lish kerak. G'oliban, qohiran deydi buni. Asosan musulmonlar diyori deb e'lon qilish uchun musulmonlarning Alloh hukmiga amal qilishlik imkoniyati ko'p bo'lish kerak. Mana shu o'rinda hukm ikkiga bo'linadi. Birinchisi nima edi? Sultoniy hukmlar. Unga hadlar kiradi. Had, qasoslar, ta'zirlar, bir qancha qozi tomonidan jinoyatga jazo berilishlik strukturasi. Bu asos hisoblanmaydi Darul Islom uchun. Ya'ni birlamchi asos hisoblanmaydi. Bunga o'xshagan narsalarga amal qilinmay qolgan davrlarda ham Islom diyori deb nomlangan. Farazan Madinani aytaylik. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida ocharchilik bo'ldi. Bu misolni har doim keltiramiz, sababi bor voqea. Ocharchilik bo'lganda o'g'ri qo'lga tushdi. To'rtta bola bitta tuyani o'g'irlab yeb qo'yishdi. Uni olib kelishdi. Jazolash nima edi? Ma'lum bir miqdordan oshgandan keyin qo'lini kesish kerak. Qur'onda oyat bora? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Alloh. To'g'rimi? Oyat turibdi. Hazrat Umar nima dedilar? Biz bularga qornini to'ydiradigan imkon qilib bera olmadik. Endi qo'lini kessak shariatning maqsadi amalga oshmaydi. Qo'l kesish Qur'onning zohir oyatida ko'zlangan maqsad emas. Alloh taolo qo'l kesishlikni o'g'rilikni oldini olish uchun buyurgan. O'g'rilik bo'lmasa odamlarni ya'ni o'g'irlikka majburlab qo'yib qo'lini kesishlik zulm deganlar. Hazrati Umar aytayaptilar buni. Bugungi hizbiylar, bugungi xavorijlar qo'liga qurol ko'tarib olganlarning milliontasi bitta Umarga arzimaydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning to'rtta fikrlari Qur'ondan oldinlab ketgan odam. Bu odam, bu zot Qur'onning zohir gapiga amal qilaman, nima bo'lsa ham bo'lsin demadilar. Nima dedilar? Vaziyatga ko'ra, sharoitga ko'ra shariatning maqsadi amalga oshmaydi bunda dedilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uni hovlilarida nima qilishdi? Shahid qilishdi. Keyin Hazrat Usmondan keyin xilofat o'rtasida ixtilof bo'lib qoldi Hazrat Ali bilan Muaviya radhiyallohu anhuma o'rtalarida. Lekin Hazrat Aliga ta'ni nima bo'ldi o'sha paytda? Usmon radhiyallohu anhu ning qasoslarini nima uchun olmayapsiz? Xalifa edi u kishilar, Darul Islomning xalifasi edi. Nima uchun olmadilar? Qur'oni Karimda, Qur'oni Karimda Alloh taolo qasosni nima dedi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
Kutiba alaykumul qisas. Kutiba nima edi? Furiza, farz qilindi. Qasos farz edi, Qur'onning oyati edi, lekin qasosni olmadi Hazrat Ali. Nima uchun? Hadga o'xshagan, ta'zirga o'xshagan yoki sultoniy hukmlar har doim ham imkoniyat bo'lmay qolishi mumkin ekan. Demak, Darul Islom deb e'lon qilinishlikning Allohning hukmi joriy bo'lish kerak degan bandida ikkinchi Allohning hukmiga, ta'rifga e'tibor qaratamiz. U nima? Fardiy hukmlar. 5 vaqt namoz o'qishimiz. Avvalo la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deyish desak tazyiq bormi bizga? Yo'q. 5 vaqt namozimizni aksar vaziyatlarda, men muammolardan ko'z yummaymiz. Ba'zi joylarda o'qiyolmay qolishi mumkin. Lekin aksar 95-98% namozimizni o'qiy olamizmi? Masjidlarimiz bor, madrasalarimizda sharoitlar bor, hamma joyda namoz o'qishlik imkoniyatimiz bormi? Tamam. Demak, la ilaha illalloh nima o'zi? Allohning hukmimi, hukmi emasmi? Allohning hukmi. Namoz Allohning hukmimi? Aqimus solata deyapti Alloh taolo. Hukm buyruqmi? Buyruq. Zakot bera olyapmizmi? Bera olyapmiz. Zakot olyaptimi kambag'allarimiz? Olyapti. Ramazonda roza tutyapmizmi? Tutyapmiz. Haj atrofimizda bizga havas qiladi ko'pchilik. Bizni haj guruhimiz boshqalardan ko'ra juda katta baland saviyada obro olib kelyapti. To'g'rimi? Undan tashqari azonlarimiz aytilyapti. Islom shiorlari zohirmi? Zohir. Diniy madrasalarimizda ta'limlar amalga oshirilyapti. Ya'ni Qur'on o'qitilyapti, halol harom tushuntirilyapti. Kelajak avlod uchun ahli ilmlarni tayyorlash uchun harakatlar bo'lyapti. Va bu harakatlar O'rta Osiyoda. Ba'zi harakatlar butun dunyoda yagona bizda. Maqtanib shuni aytmayapman buni. Bizni ne'matimizni Alloh taolo zikr qil degan. Va amma bi ni'mati robbika fahaddis. Ne'matni zikri uchun. Masalan deylik, hozir Samarqandda hadis markazi. 5 yillik hadis markazi hozir boshlagan faoliyatini Misrdan Al-Azhardan yetuk mutaxassislarni olib kelib ta'lim berishyapti. 5 yilda muhaddislar chiqadi inshaalloh. Sahih to'plamlarini yodlayapti bolalar. Alohida qobiliyatli bolalarni ustida ishlashyapti. Xo'p, bu islom uchun bo'layotgan harakatlar ichida nodir masalalardan. To'g'rimi? Surxondaryoda oliy mahat ochilar ekan, 4 yildan keyin oliy bo'ladi. Hozir madrasa ochildi. Abul Muin Nasafiy markazi, Marg'ilonda Imom Marg'inoniy markazlari. Bu Toshkentda mahat madrasalarimiz, ayollar madrasalari. Bularni zikr qilar ekanmiz, yetarli deyishlik da'vosidan uzoqmiz. Albatta, yana bo'lsa, yana inshaalloh ko'payib boraveradi. Lekin Islom sivilizatsiyasi markazi. Buni hali haybatini, buni hali imkoniyatlarini, buni katta masshtabini hozir odamlar tasavvur qilmayapti. Bu Islom sivilizatsiya markazi binosi bitgandan keyin, mutaxassislar u joyga o'rnini egallagandan keyin, asrlar mobaynida Islom ummatini yana qaytadan jonlantirish markazi bo'la oladigan joy. Dunyoda yo'q hozir bunaqa joy. To'g'ri, masalan, Al-Azhar madrasalari, katta-katta jamiyalar, Turkiyadagi katta-katta Islom madaniyatini o'rgatayotgan joylar. Eyvalloh, o'zini yo'nalishida, lekin bizdagini masjidabi hali insonlar tasavvur qilmaydigan darajada. Shu joyda o'tirgan mutaxassislar ertaga o'sha joyga kerak bo'lasizlar. Bular bizning diyorimizni tom ma'noda musulmon diyori ekanligining katta belgilari, alomatlari. Yuqorida aytganimizdek ma'notlari. Demak, Allohning hukmi deganda aksar hukm shaxsiy hukmlar nazarda tutiladi. Sultoniy hukmlarga shaxslar mas'ul bo'lmaydi. Biz endi ya'ni bugungi qonun doirasida demokratik davlatmiz, to'g'rimi? Dunyoviy davlat deyiladi. Demokratik davlat degani dinga qarshi davlat degani emas. Ba'zilar shunaqa talqin qilyapti. Biz dunyoviy davlatmiz deb musulmonlarni ko'ziga cho'p tiqyapti. Nima emish? Ha, dunyoviy davlatmiz. Sen butdan yo'qol, boshqa joyda yasha deyapti. Dunyoviy davlatimiz degani biz dinga qarshimiz degani emas-ku, to'g'rimi? Bu mamlakatda musulmonlarning aholisi 95% atrofida. Hammalarimizning huquqlarimiz qonun doirasida himoyalangan. To'g'rimi?
boshqa din vakillari bor, ular bilan ham bitta stolda, bitta kurugda o'tirib gaplashishlik imkoniyatimiz bor, dialog qila olayapmiz, bordi keldi qilyapmiz, to'g'rimi? Bu mamlakatda musulmonlarning huquqlari qohir vaziyatda, ya'ni aksar vaziyatda himoya qilinar ekan, bu mamlakatni dorul kufur deyishlik shar'iy nuqtai nazarda harom. Hizbiylar aytibdi, asosan dorul kufur deb, ularning maqsadi shu. Muammo chiqsa, uni orqasidan o'zlarining siyosiy qarashlarini amalga oshirsa. Demak, nima ekan? Birinchisi, musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lish kerak. Aholisining asosi musulmonlar bo'lish kerak va diniy ahkomlarga amal qila olishlik imkoniyati bo'lish kerak. Ulamolar buni 5 ta narsaga chegaralagan, ya'ni markazlashtirgan. 5 ta rukun, undan tashqari azon, jamiyalar, jumalar va shunga o'xshagan narsalarni aytishgan. Bular alhamdulillah robbil alamin bor. Kamchiliklarimiz inshaalloh o'rni to'ladi degan umiddamiz, bu yo'lda ketyapmiz. Dorul kufur haqida Abu Hanifa rahimahullohning 3 ta shartlari bor. Qachon bir yer dorul kufur emas, dorul harb. Qachon bir yer dorul harbga aylanadi? Birinchidan, islom hukmlari ilg'o bo'lsa. Ilg'o degani mutlaqo musulmon o'zining omonligiga erishmasa. Musulmonman deb yashaganingiz uchun taziqqa olinsangiz. O musulmon ketyapti, bor o'ldir deydigan vaziyat kelsa. Tushunyapsizmi? Bir musulmon o'zining avvalgi omoni bilan omon qololmasa degan shart, birinchi shart. Yoki zimmiy o'zining avvalgi zimmasi bilan omon qololmasa. Birinchi shart. Ikkinchisi, chegaralar kofirlarning chegarasiga qo'shib olinsa. Bu shart ham bor. Uchinchisi, shirk hukmlari zohir bo'lsa. Zohirni ma'nosi nima? Ochiq emas aslida. G'olib degani. Ha? Liyuzhira ala dini kullihi kegana, boshqa dinlardan g'olib bo'lish uchun. Shirk hukmlari g'olib bo'lsa degani, musulmonlarni qirib, vayron qilib, yashashlariga imkon bermasdan ularni ustidan shirkka majburlash bo'lsa. Mana bu paytda dorul kufrga aylanadi deganlar. Bo'lmasa aylanmaydi. Bitta musulmon o'zining iymoni bilan omon qolsa, o'sha joy dorul islom bo'laveradi. Abu Hanifa rahimahullohning ta'riflariga. Ikkita shogirdlari bunga xilof qilishgan, ba'zi shartlarga kelishmagan. Lekin Abu Hanifani Alloh rozi bo'lsin, fahmiyatlari, diroyatlari, fiqhi chuqur inson ekanlari vaziyatda ko'rinyaptiki, bugun Abu Hanifaning ijtihodi bilan yuribdi hamma. Bu gaplar bugunga ishlayapti, ya'ni. Dorul kufr masalalari, undan keyin dorul ahd, dorul amin degan masalalar bor. Amniyat, xotirjamlik. O'zi kofirlarning yurti, masalan Angliyaga borsangiz, musulmonlarning yurti emas, lekin musulmonlarga yashash imkoniyati bor. Nima qilamiz desa, yashayveradi musulmonlar. Undan ko'chib ketsan, yashashga haqqing yo'q, u yoqqa biz jihod qilamiz, urush qilamiz, terror qilamiz deyishlik alo qo'liga qurol ko'targanlarning ishi yoki hizbiylarning ishi u. Musulmonlarni o'sha joyda xotirjam yashashliklarini oldini olish uchun harakat qilayotgan odamlarning ishi. Tushunarlimi? Endi rofizalar bor. Qadimda rofiza, bugungi kunda ahli sunnaga muxolif bo'lgan shi'a jamoalar. Ular dorlarni 3 ga bo'ladi. Dorul Islom deydi, Darul Muslimin deydi ular. Darul Muslimin va Darul Mu'minin va Darul Kafirin deydi. Darul Muslimin kim? Ularni nazarda musulmonman deb yashayotgan hamma joy Darul Muslimin. Zohirda musulmon. Darul Mu'minin o'zlarining toifalari yashayotgan jamoalar Darul Mu'minin. Darul Kafirin kofirlar yurti deydi. Demak, bu narsalar ijtihodiy narsa ekan. Buni ichidan xohlagan joydan olma kesak qilib terib olib, xohlagan odamlarni qo'liga qurol berib, xohlagan joyini kofir yurti deb jang qildirishlikka urinishlikni nima qilishimiz kerak? Oldini olishimiz kerak. Tushuntirishimiz kerak. Bu masalalarda ularning aldov ishlariga ya'ni moyil bo'lmasligimiz kerak. Ko'pchilik shunga aldanyapti. O'zlarining shaxsiy mantiqlari bilan, ha, O'zbekiston qanaqa davlat? Demokratik. Ha, kofir davlat ekan bu. Bunaqa yengilmas-ki. Bunaqa oson emas-ki bu ish. Bir joyi dorul kufr deyish, dorul harb deyishlik butun boshli xalqning taqdiri bilan o'ynashishi, sizni, meni, akangizni, ukangizni taqdiri bilan o'ynashish.
Darul İslam, Darul Küfür deyip işit katta bitti cemiyette kurup nime kıldı, nime ahvalge saldı Müslümanlarını. Bu bizni sergek tarttırış gerek. Aynıysa din meselesindeki mutahassislik için okuyatken kişilere. Akbarat kurucuları bana şu meselelerde cüde katta kol verelim, kol kelerim. Sizlerini provokasyaya keltirişi mümkün bugün haberler bilen. Aldaşadı, odatda etibar verseyler, uşa koliga kural kütarı organlar profillerde ölüp yotken kızlarını, yonup yotken çakalaklarını koyadı. Kiyin tagiga yazadı. İslam ümmetine kaçan yordam bereserlerdi. Bazen yordam beremen degen davadaki adamlar köpünce zarar beredi. Mabdal kıraatta ayık var ki paşanı koruyman deyip egesini öldürgen. Sen yordam vermesen, sen şu cöyge bormagin Müslümanlarga yordam boladı desi hiç çünmeydi. Ben de yine yordam vereceğim gereği. Kanaka yordam veresen? Borup o cöyde ana radikaller turuptu deyiş için turup bir yaptılar. O biraz olar. Rol. Bana İdilip'te ne mi böyle yaptık hazır? İdilip'te yığılığa geldi. Bizden kitken bollar ekseriyeti. İdilip, Türkiye'nin Suriye'deki ortada bulurken muamba. Ötte tinç ahalı var. O cahide beçara kança Müslümanlar var. O cahide radikal korunuşta. O yüzden radikal bu mesleği mümkün. Lekin radikal korunuşta. Kuluyga kural verirse ava gel. Müslümanlara yordam veremem. Bopti kirin. İdlib'e kirib alıştı. Şimdi tepeden İdlib'de teröristler var deyip tinç ahalını uruyor şimdi. Kana akıl bir yordam veri yaptı bunlar? Notoru talkinning kichkina bir varianti. Hohlagan oyunni qilib o'ynab tashlashlar mümkün. Bugün en katta mücadeleler stolda bo'lyapti. Stolda yonma-yon o'tirib olib qilishyapti bu ishlarni. Shuning uchun mana shunaqa masalalarda biz e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Hozir Darul Islomning tarixini tushundik. Darul Kufr haqida Abu Hanifa rahimahullohning gaplarini tushundik. Boshqalar ham manot sifatida islom hukmlari bo'lmasa Darul Kufr bo'ladi deydi-yu, lekin İmam Romliyni hoshiyalarida Andalusiyaning Arog'un degan joyini nasroniylar bosib olgan. Nasroniylar bosib olganda o'sha joydagi xalq İmam Romliydan savol so'ragan. Biz bu joyda Darul Kufr bo'ldimi endi? Nima qilaylik? Chunki nasroniylar bosib oldi bizni. Hijrat vojib bo'ladimi bizga deganda u kishi aytganlarki, "Yo'q. Hijrat emas, o'sha joyda turish vojib" deganlar. Çünkü turup berişiler uşa mamlakette. Uşa mamlakettini Müslümanlar mamlaketi ekelligige sizler temsilçisiler. Sizler keti varsaylar, mescidiler nasranilerini kolu götüp getirdi. Bazariler nasranilerini kolu götüp getirdi. Üyünler, yerinler başka din vekilini kolu götüp getirdi. Turasiler Darul İslam degen. Nasrani başkaları yaptı. Ha, böyle degen. Ha bizde Müslüman mı misal için? Noto'g'ri talqinni oqibati kitob ko'rmagan kitob ko'rishni xohlamaydi ular. Men shu kunlarda ba'zi odamlarni uslublarini balki kuzatayotgandirsizlar, ochdiman ba'zilarini fosh qilib. Ash'ariy Maturidiylarni adashganga chiqarish uchun kitoblardan mana matn terib kelyapti. O'sha uslubni men qo'llaydigan bo'lsam, na'udubillah, men qilmayman bunaqa uslubni. Qur'onni ham xatoga chiqarib yuborish mumkin. Qilgan tarixda bu ishni odamlar. Kur'an'ın içinden bitti ayetini yülü alıp faktulul müşrikine haythi vecettumuhum Kur'an katiller kitabı mene müşriklerini kayırdı kursan öldür diyepti Kur'an dese kanakıl cevap veremiz o şey Yusuf Davran yokuşa gelirlerini üsulü bilen başka adam hücum kısa ayetemiz ki Kur'an'ın bütün başlığı okuyun deyimiz mi? Hadisinin bütün başlığı hammasını okuyun ve bu hakkıda ulamalarının bizge tavsiyesini bu manada tafsirinin doğrusunu keltir deyimiz mi? Deyimiz. Aş'arilerden İmam Razi'ni misal keltir yaptı. İmam Razi Aş'ariler içi de üçte fikirden bittesi o. Şuna kadar desem bittesi ayeti yaptı. Kanaka bittemez kaptı üçte fikri buladı. Onda fikirden buluşu mümkün. Abu Hanife'nin fikirleri ki şagırtlarının fikirleri doğru kemegen bazı masalada. Doğru masalası da aynıksa. Mümkün bu. İçtihat masalası. Aslında İhtilaf bu miydi? Şurada bir nesini bilseyler tekrar bilmegenlige yengilik. Eğer Kur'an ve sünnetinin aslıdan usul cari kigen bulsa müştahidi mutlak bugün. Abu Hanife'nin işleri şu. Abu Hanife'ge usulde muhalif bulsa yengi mezhab bugün. İmam Şafii'nin işleri şu.
agar usulda Abu Hanifaga muxolif bo'lmay, furu'da muxolif bo'lsa, u mazhab ichidagi mujtahid bo'lgan. Imom Abu Yusuf bilan Imom Muhammadning ishlari shu. Tushunyapsizlarmi? Mana shunga o'xshagan narsalar bor. Bu usullarni, bu qoidalarni amalga oshirmasdan, joriy qilmasdan musulmonlarni aldashyapti. Men avvalam aytdim. Qur'onni agar o'zini metodologiyasi, usuli bilan tafsir qilinmasa, Qur'onni o'zidan hech bitta narsadan foydalanmasdan aroq ichishlik madaniyatini chiqarib berish mumkin. Chunki sababi nuzullarga e'tibor qilmasangiz, Qur'onni o'sha aroq mas qiluvchi ichimliklar haqidagi oyatlarni sirasini, tartibini teskarisiga qo'ysangiz, madaniyat chiqadi. Birinchi deysiz, nima deysiz? Alloh taolo ichkilik haqida betartiblik bo'lgani uchun oldin man qilib qo'ydi deysiz. Innamal khumru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun dedi deysiz. Birinchi harom qilganda bu oyat deysiz. Keyin ikkinchi oyat narga oyat deysiz. Mayli ichib turavinglar, lekin namozga yaqinlashmanglar. La taqrabus salata wa antum sukara. Oldin ruxsat bermadi, keyin mayli mayli ichaveringlar, endi namozga yaqinlashmang turinglar dedi deydi. Uchinchisi nima deydi? Yas'alunaka anil khumri wal maysir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Butta foydasi bor deyapti deydi. Nima bo'ldi endi? Harom narsani madaniyati, ichishlik madaniyatini o'rgatyapti deydi. Bittasi chiqib aytayapti, cho'chqani go'shi harom emas, go'shi harom, yog'i harom emas deyapti. Nimaga? Lahmul hanzir degan deyapti. Yog'i halol deyapti. Bunaqa uslub, bunaqa metodologiyadan mahrum bo'lgan ummatni xohlagan joydan aldash mumkin. Islom ummatiga dushmanlik qilgan mustashriqlar, o'sha islom dushmanlari Islomning ikkita katta ustuniga hujum qilishgan. Birinchisi usuli dinga, ikkinchisi usuli fiqhga. Mana shu ikkita usul biz arabiy lug'atda aytyapmiz. Bugungi fanlarda buni nima deydi? Metodologiya deydi. Ilmning metodologiyasiga hujum qilishganligi uchun hozir xohlagan odam olaman. Qur'ondan xohlagan narsasini chiqaryapti. O'sha Yusuf Davron Ash'ariy, Maturidiy aqidasini adashkanga chiqarish uchun xohlagan narsasidan foydalanyapti. Usuli yo'q, metodologiya yo'q. To'xtagin, bu gapning asl ma'nosi nima? Yo'q. Birinchi gapida uyalmasdan zavohir kalimasini kitob va sunnat deb tarjima qildi. Birinchi kalimasida. Men hali raddiya bermasdan oldim. U qanaqa tarjima chiqdi shunda? Al-zawahirul lati hiya urdatun lit-tawilat la yasughu al-istidlalu biha fil qat'iyyat. Imom Roziyni Imom Juvayni bu imom katta imomlardan. Ikki haramni imomi nomini olganlar. Imomul Haramayn. Shu kishini aytayaptiki Al-zawahirul lati zawahir shunday zawahirki urdatun lit-tawilat biror narsani ifoda qilmaydi. Aqida nima bo'lish kerak? 100% haqiqat bo'lish kerak. Endi ehtimoli bo'lgan matnlar deb tarjima qilganda edi, to'g'ri chiqardi. Qur'on ularga ham to'xtalamiz. Bismillah. Kimda nima savol bor? Savol bor edi. Azgincha balki bu anaqa rahmat, foydali suhbat bo'ldi. Salomat bo'ling. Shu mavzuimizga azgincha aloqador bo'lsa kerak. Biz g'alati bitta voqeaga duch kelib qoldik. Bizdan so'rashdiki, siz haqingiz deydi faqat, siz videolaringiz haqingiz deydi. Bitta bank xodimlariga ham, lekin men umuman anaqa video nima ko'rmaganman. Aniq ma'lumotga ega emasman. Nima deyilgan aytdi, anaqa ko'rmaganman. Aytishyaptiki, aytishdi bizaga, biz javob beramadik-da, u anaqa qana chiqib ketishi bilmadik vaziyatdan. Aytishdiki, o'sha anaqa Abror Muhtaraliy ustoz aytayotdiki, anaqaligi bank bank xodimlariga aytayotdiki, ribo harom emas deb aytayotdilar. Anaqa to'liq mana ham harom deb aytmayapti, oq qochyapti, unaqa deyotdilar, deb rosa aytishdi-da. Nimaga sizlar qilmaysizlar, kimlar qilish kerak-ku deb aytyapti, deb aytdi-da. Ana qilib qoldik sizlar. Yo'q, men o'zingiz bilan bilib qoldingiz o'qishimizni. Keyin
Nima sizlardan chiqqanda-ku, nima ikki xil gapiryapti bu yerda? Nima sizlar qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin deb bizga boshqacha yondashyapti-da? Balki fitna qo'zg'atmoqchidir, boshqalar javob kutgandir bizdan. Keyin biz aytgan, balki video kesilgandir dedik. Yarim yurtdagi gaplar shunaqa deb yozib qolingandir dedik. Keyingi biz o'shanda o'shunaqa vaziyatda qanaqa javob berishimiz kerak? Yaxshi, savolingiz tushunarli. O'zi aslida أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا خبرنا أصل إن الأصل في الأخبار هو الفسق degan قاعدة بار خبر أصل ده فسق hisoblanadi qachonki uni tabayyun qilib haqiqatni ro'yobga chiqqandagina uni haq deyiladi tushundingizmi xabar sizga kelayotgan xabar aslida to'g'ri emas uni to'g'riligini isbotlash kerak uni tarqatmaslik kerak shunaqa vaziyatlarda men o'zim shaxs sifatida har doim aytayapmanki O'zbekistondaman, Toshkentdaman, Shomdan keyin ko'rishaylik. Xuddi shu sizda aytayotgan masalaga oxirgi haftada bir 10 ga yaqin odamdan eshitdim. Kelinglar, shariatga xilof gapirgan gapimni isbotlab bersanglar, jonli muloqotga chiqib hammadan uzr so'rayman. Agar isbotlab bera olmasanglar, sizlar ba'zilariga qo'polam aytayapman. Jonli muloqotga chiqib eshak bo'lib hangrab berasizlar. Shunga kelishsanglar qilamiz deyapman. Ba'zilariga rahmim kelyapti. Mayli, uzr desanglar bo'ldi desam, birortasi kela olgani yo'q. Kela olmaydi. Sababi yolg'on. Montaj kesib tarqatishyapti. O'sha gapni davomida nima deganligim ma'lum. Taqiy Usmoniy hafizahulloh bugungi kundagi fiqh masalasida mashhur allomalardan. Aytayotgan gapim shaxsiy, har doim aytaman. Abror Muxtor Ali sifatida aytgan shaxsiy gaplarimga hech kim ergashishga majbur emas. Hatto o'zimni o'g'lim ham majbur emas. Ayolim ham majbur emas menga. Shaxsiy fikr bu. Shaxsiy fikr har xil bo'ladi. Lekin shar'iy dalil bilan gapirayotgan gap Abror Muxtor gapi emas. Endi shar'iy bo'lmasdan gapirayotgan bo'lsam, buni bilgan odam to'g'rilashi vojib. O'sha gap masalasi bo'yicha yolg'on gapirishgan. Taqiy Usmoniyga kirib bir kishi so'radi. Bank sistemasi dunyo bo'yicha sistemada ishlasam bo'ladimi deganda u kishi aytdiki, agar boshqa ishingiz bo'lmasa hozir dedi, to boshqa ish topguncha ishlab turaverasiz degan. Nimaga? Musulmon odamning vazifasi qarshisidagi odamlarni to'pikka tiqib qo'yish emas. Har doim ularga yo'l ko'rsatish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan. Qur'oni Karimda bunga dalillar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hech qachon jamiyatda bo'layotgan ishlarni keskin o'zgartirishga harakat qilmaganlar. Vaziyatga qarab, holatga qarab, sekin astalik bilan jamiyat o'nglanib ketishligiga qadam tashaganlar. 13 yil birorta butni sindirmaganlar. 13 yil butga qo'l tekkizmaganlar. O'rni kelganda xalq o'zi keyin sindirib tashladi. U joyda berilgan savolga men hozir yoddan aytaman nima deganim. Ribo harom dedim. Islom shariati nuqtai nazaridan buni e'tiqod qilamiz dedim. Endi so'ragan yosh keksiroq ayol. Siz dedim, hozir shu kunlarda ishni tashab ketib olsangiz, ketsangiz. Oilangizni kim boqadi, misol uchun? Undan tashqari bugungi kunda xalqning ehtiyoji hozir islomiy banklar kirib kelyapti. O'sha banklar kirib kelgan paytida sizga o'xshagan mutaxassislar kerak. Siz o'sha narsalarga tayyorgarlik qilib borishingiz kerak. Vaziyat sharoit men omma oldida jonli muloqotda O'zbekistonning ichida turib, e'tiqod erkinligimdan foydalanib, diniy aqidam taqozo qilgan narsani gapira olgan odamman. Maqtanish ma'nosida emas, o'sha orqadan visir-visir qilayotgan odamlarni nomardligiga muqobil gapiryapman bu gapni. Chiqsin qani birortasi chiqsin. Chiqsin. Ommaga chiqib aytsin bank sistemasi haqida, ommaga chiqib aytsin shu zardo'shlik haqida, ommaga chiqib gapirsin e'tiqodiy erkinligi haqida. Gapira olmayin. O'sha aytgan odamlarga ayting, haqqim halol emas o'sha odamlarga. Tanigan bo'lsangiz, bilsangiz, qiyomat kuni inshaalloh robbil alamin yoqasidan olamiz. Endi sizning vazifangiz nima? Ya'ni musulmonlarimizni dalil talab qilishimiz kerak. Inja akum fasiqun binabayin fatabayyanu. Tabayyun qilish kerak u. Bitta jumlani noto'g'ri tushunib olib ham odamlar shu falon narsa qilyapti dedi. Men bir paytlar ko'chada ro'mol bilan yursa diniy kiyim bilan yuribdi bu. Jamoat joyida diniy kiyim bilan yurganligi uchun falon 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 deganda javob bergandi. Ro'mol diniy kiyim emas.
Bu Müslümanın ahlaki kiyimi. Bunu cemaat cahide kiyip yürüyüşlüğü cinayet bulup melekelenmesliği gerek. Çünkü Romalı dini idare hem dini komite hem dini libas de birgeni yok. Degen ben. Şu kapımın kanaka tarikat işte. Hicab dini kiyip mes deyip de abrar deyip tarikat işte. Farkı var mı yok mu? Var. Birincisi doğru yap, ikincisi hıyanet. Bu düşün yoksa gengen. Öz aslıda bir manada hatayan bu miyimiz? Bar buna kanarsalar. Bizim maksadımız ne mi? Halka doğru talkınlı yitkiliş. Ularının no doğru talkınlarını faş kılgelliğimizin alemiden ular bizim doğru geplerimizin no doğru talkın kılış yaptı. Halas. Yakında Instagram'da 16 sekundlik anakayken 16 sekundtan aşık yazamazken tez cevap veriş gerek. Bir de sual biri yaptı. Ayalım, ayal deyipti, uzun erini, telefonunu bir ruhsat etse bol edemi deyipti. Meydim bu miydi? Sen bir ruhsat etsen, etteki erinen bir ruhsat seni talak koyuvarışı mümkün. Bu ikincisini hemen çünkü durdu kritik eligini. Bu vakıya hadise bizge köp sual bu geligini hemen bilele hadise. Lekin şunu, notoru talakın kılıçkı urunuştu. Lekin halk çünkü durdu da ekseriyeti. Az sonli adamlarda bunu yokuşan narsalar var. Bizi akidemiz ne mi? Şeriat haram degen narsanı hiç kaçan halal demeyimiz. Lekin halk ne? Çünçesi, bana bugünkü günde hazır. Yine şu mavzuge kayıt yapmız. Kerek mi hazır Maturidi akidesi ile Buhari akidesi ortasındaki fark? Kereymez. Aslında ne mi için bunu kötüleşi yaptı? Hiç kim gepirmegen alem şumul gepini gepirip adamlarını özlerine celp kılış. İkinci, üçüncü, beşinci etapta şularını koyduğu kural bir iş buladı. Şundan başlanadı. Bana şundan başlangan. 91'de aynen Allah bilen başlangan cancel. 99'da portlaş buldu ki. Şu aynen Allahçılar kıldı şu işini. Bu vazifelerini, tecrübesini ustazlar örgütken bizge. Bana bu işten başlanadı. Hadır bu çırali yakçı, ne deydi? Ahlaklı, adaplı bala boptıradı. İrtege akide buzulgendeyinkin şunda vahşi adamga aylanadı. Sizi hain deyip, kafir deyip köredi. Sizge karşı kural kötüre uğradı. Şunun için biz notoru talkınlarının olduğunu alışımız gerek. Avvala teşekkür. Şunu siz saval bir kılı bergeniniz git. Bismillah. Yine de mesela. Ozu. Fakat bu mağazı bir tek işlemiyor ama bizi hadiste ayollarının aklı ve dini nüksanlı dedi ve hadiste ama hakkında bana şunu kop erkeğiyle ozu yana koydu ama şunu kanak şahlasa yok kanak çünse buladı aklı nüksanlı dedi yani. Ayolun aklı nüksanlıydı erkeğinin aklı yüksekliğinden üstün duradı. Aklının nüksanlığı bilen erkeğinin baş kararıydı ayol. Aslı şu, tabi şu aslında. Benim hoşuma basma. 8-28. Ayolunu aklı nüksan deyişliği bizim dilimizdeki nüksanlı kalgi, negodni manası mas o. Ayol. Hissiyat derecesi kuşluyra buladı. Avval kılıp kiyin oylap görüldü. Uşan için şu yapırlardı. Uşan için ayoldan ayolunu hissi vaziyetinde maslahat alıp unga darro amal qilinmaydi. Lekin İslam şeriyeti ayolni boshqa din vakillari bu odam emas deb turgan paytida uni 3ta qiz tarbiya qilsa jannatga kiradi deydigan qizga aylantirdi. Ona bo'lsa oyog'ini tagiga jannatni to'shab qo'ydi. Singil bo'lsa uni jannatni katta qasrga aylantirib qo'ydi. Undan tashqari ayol bu ummatni qutqarib qolgan xilqat hisoblanadi. Payg'ambar chiqmagan ayollardan, lekin hamma payg'ambarni ayol dunyoga keltirgan. Ayol to'g'risida alohida erkaklar degan sura yo'q. Ayollar degan sura bor. Ayol Hudaybiyya g'azotida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning gaplariga sahobalar kirmay qo'ygan paytida Ummuhatul mu'minin onalarimizdan Ummu Salama onamiz payg'ambar alayhi salatu vasallamga ko'rsatma berganlar. Mana bu ishni qiling. Ummat ergashadi deb. Balo ko'zimga ko'rinib turgan edi, peshonimizga kelib qolganda deganlar. O'sha gapga amal qilganlardan keyin ummat qutqarib qutuldi. Bu ummatning balosini oldini olgan ayol bo'ladi.
ayolni nuqsonli deyish o'zini onasini nuqsonli deyotgan odam u, nomard odam. Ayolni nimasini, ya'ni bor tabiatini islom ta'riflaydi. Ya'ni zaifa, to'g'ri ma'nosi nuqsonli degani shu o'zi. Ayol zaifa. Bugungi statistikani ko'ring, sport turining birortasida ayollar erkaklardan ustun bo'la olmaydi. Bu bor haqiqat bu. Ayol o'sha kuchli erkakni orqasida tura bilish kerak. O'shanda u haqiqiy o'z vazifasiga o'taydi. Ayolni zaifa deyishlikdan ko'zlangan maqsadam shu, unga og'ir vazifa yuklamaslik. Bu haqida ancha gapirish mumkin, lekin islomning muxoliflari ayolga nisbatan bergan ta'nalarini himoyasi kerak bizga. Masalan deylik, ikkita ayolning guvohligi bitta erkakka teng deydi, to'g'rimi? Buni nima uchun aytishadi? Din düşmanları ayolni hurmatsizlaydi mana islom degan ma'noda aytishadi. Asli hurmatsiz ma'nosi yo'q bu joyda. Guvohlik masalalari har doim janjallik masala. Janjallik masalalarga bitta ayolni borishligini islom xohlamaydi. Ayolni yonida yana bir kishi bo'lsin. Janjallik masalaga bular aralashmasin iloji boricha. Tushunyapsizmi? Lekin ba'zi narsalar bor, u narsalardagi guvohlik 10 ta erkakniki o'tmaydi, bitta ayolniki o'tadi. Masalan, homila masalasi. Ayoldan so'raladi, boshqa erkak eri aytsa-ki, ayolim homilador edi desa, uni gapi gap emas. O'zining guvohligi o'tadi. Bu masalalar, demak, har kimga o'zining maqomini, o'zining sifatini berishlik aytiladi. Nuqsonlik deb tarjima qilyapti odamlar, lekin zaifi deb tarjima qilsa, madaniyatliroq bo'ladi. Xo'p. O'zi hamma tashqaridan beryapsiz. Dordan bitta savol yo'q. Ana o'zi sizni prime efirlaringizni kuzatib turadilar-da, uyimizdagi kelaveradi. Anaqa o'sha savol yozib olibdilar. Salatdan nariya nimaga aynan 4444 o'qiladi? Salatdan nariya, salatdan tunajiniyaga o'xshagan yoki oyatal kursiyni yoki fotihani 1000 ta o'qish, 100 ta o'qish, 4400 ta o'qish kabilar bular tajribalar. Bularni tagida aslida shar'iy asosi yo'q. Sanoq to'g'risida asoslar bor. Masalan, namozdan keyin 100 marta tasbih aytish, 33 marta takbir aytish, shunga o'xshagan narsalar, sanoqlar bor. Lekin tasavvuf ulamolari bir hojat uchun o'qiladigan ibodatlarni sanoqlarini tajriba qilishgan. Mana bu tajribaga ko'ra Salatdan nariyani 4444 marta o'qisa, mushkuli oson bo'lgan. Biz hujrada yoki eski qadimda o'qib yurgan paytlarimizda shunaqa muammoli vaziyatlarda bizga kelib aytishardi. Buni ko'p hayotda o'zimiz ham ko'rganmiz. Ixlos bilan o'qilsa, Allohga iltijo qilinsa, asosi bormi duo qilib bunga o'xshagan narsalarni desa, bor. Amallarni vasila qilish bor-ku, ha? Sahih hadislarda shunga o'xshagan qilsa bo'ladi uni. Tajriba asosida. Sodiq Samarqandiy kabi hozir Yusuf Davron yangisi chiqdi. Bularni suhbatlarida, darslarida hali yuqorida aytganimdek usul yo'q. Usulni olib tashlashib, to'g'ri Qur'ondan, to'g'ri sunnatdan olishlikka da'vat unsuri bor. Muboshoratdan bo'lmasa-da zimdan bor. Zimdan Qur'on va sunnatda shunda Abu Hanifa bu gapni gapirgan, Imom Shofiy bu gap gapirgan, hadisda bundoq kelgan. Sahih bu gap deb ketishga o'xshagan unsur bor. Bu juda xatarli narsa. Qachon bu ummat inqirozga yuz tutdi desa, ulamolar ittifoq qiladi. Usuldan ayrilganda inqirozga yuz tutdi. Usmoniy sultonlikni madrasalarida har doim har fanning ustida usul bo'lgan. Usulni mustahkam himoya qilishgan. Xalq usuliga suyanib diniga amal qilgan. Bugun usulni olib tashlashyapti. Olib tashagandan keyin harinaqa vaziyat yuzaga keladi. Qur'ondan xohlagan narsa chiqarib beraman. Xohlagan namozni o'qimaslikka chiqarib beraman ma'no. Na'udhu billah, kufr bu. Lekin o'sha kufrni Qur'ondan chiqarib berish mumkin. La taqrabus solata deyapti Alloh taolo Qur'onda. To'xtasam nima bo'ladi? Namozni o'qima degan bo'ladimi? Namozga yaqinlashma bo'ladimi?
Bunu kuvvetlash uchun favaylulil musallin desan, nima bo'ladi? Namozxonlarga jahannam bo'lsin bo'ladimi? Usul yo'q. Nasx mansux haqida gap yo'q. Majoz haqida hech kim usul yo'q. O'shaning uchun Sodiq Samarqandiyni ham juda ko'p men o'zim ro'baro kelganlarimdan raddiya berganlarim bor. Masalan, qon tahorat sinmaydi degan, sindirmaydi. Mazhablarda bor, lekin ular usul asosida aytgan buni. Bitta hadisni aytib bugungi odam, mana hadisga ko'ra tahorat sindirmas ekan deb ketishlikka haqqi yo'q. Chunki u hadisni qaytlovchi boshqa hadislar bor. U hadislarni quvvatlovchi yoki boshqa oyatlar karimalar bor. Ulamolarning bu borada ijtihodlari bor. Bu masalalarni usul ustiga o'rnatganimizdagina ikkita oyoq usuliddin bilan usuli fiqh ustiga o'rnatganimizda mustahkam turamiz. Bo'lmasa har doim oyog'imiz qoqiladi. Qoqilyapti mana. Qo'liga Qur'on ko'targanlarni hammasi 100% gaplashing, biz Qur'on sunnatdan to'g'ri olamiz deydi. Qur'on sunnatdan to'g'ri olamiz deb qo'liga Qur'on olyapti. Boshqa yo'li yo'q, chunki uni diroyati yo'q, u hadis oyat to'g'risida yetarli xulosasi yo'q. Shundaysa, lekin sezmaydi ko'pchilik. Men Hanafi mazhabidanman deb muxtasardan dars qilgan ekan. Men vaqtim bo'lmayapti. Hech kim tarixda aytmagan fiqhlarni gapirgan. Hech kim aytmagan tarixda u gaplarni. To'rtta mazhab ham aytmagan u gapni. Lekin Hanafiman deb taqdim qilinyapti. Shuning uchun uni ehtiyotini qilish kerak. Bizda chora ko'riladi hozir. Kimni qo'lidan o'sha odamlarni suhbatlari chiqsa, ularni chora ko'riladi. Ogohlantirish kerak. Qizlarimizga ham bunday. Yana kimlar mumkin emasligini. Dinimizga amal qilishlik uchun kifoya qilarlik manbalarimiz bor. Biz u aqida Maturidiy mazhabi, Ash'ariy mazhabi o'rtasidagi farq degan narsaga ehtiyojimiz yo'q hozir. Hozir endi Yusuf Davronning suhbatlari, keyin Abu Saloh bor, uni suhbatlari, Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufarning suhbatlari, keyin Mahmud Abdulmo'min. Mahmud Abdulmo'min o'zi nol, hech narsani bilmaydigan bola. Lekin aldaydi odamlarni, aldab o'tirib olib, o'zidan siyosiy real anaqa yasab oladi-da. Demokratiya kufur deydi, o'zi muammoga tushib qolsa, Alekseyga iltimos qiladi. Shunaqa odamlar. Ha, Ukrainada Alekseymi, kim, Maksimmi, kim? Kimdir unga advokatlik qildi. Unga joiz, u anaqada osmondan tushgan u. Bu yerdagidagi kufur u, demokratiyadan foydalanish. Xullas, mana shunaqa odamlar ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bizda o'zimizni mana Oliy Ma'had Telegram kanalimizda ro'yxatlar berib boriladi. Ko'rgan bo'lsanglar, o'shalarga sizlar bor-ku. Sizlar aslida kimni eshitamiz deyishinglar to'g'ri emas. Sizlarga eshittirishinglar kerak. Endi siz ham kimnidir savolni beryapsiz, lekin o'sha savol berayotgan odamlarga dinni siz tushuntirishingiz kerak. Chunki siz haqiqiy, mutadil, to'g'ri, sahih ustozlar orqali dars olyapsiz. Shularni o'rgatish kerak. Hozir Dorul Harf bilan Dorul Islom haqida gapirib berdingiz. Shunda hozir Xitoy Respublikasida joylashgan hozirgi nomi Si Szinping, oldin eski nomi Sharqiy Turkiston joylashgan ikki mamlakatcha bor ekan. Bunda davlat deyiladimi, mamlakat deyiladimi? O'shanda hozirda tarjimalar bo'yotdi-yu, nusxaga nisbatan. Shunda biz ularni Dorul Harfga kirgizamiz. Yo'q, Dorul Harfga kirgizmaymiz. Dorul Islom deymiz, chunki Dorul Harf deb e'lon qilish shaxslarning ishi emas. Ya'ni biz Dorul Harf deb e'lon qilib olib, fatvo masalasida muftiyning ishi bo'ladi buni. Bunga e'lon qilib turib, jihod e'lon qilamiz deyishlik bu masalalar, ya'ni mahkama masalalari. Biz o'zimizning ishimiz emas bu. Biz nima qilamiz? Bugungi kunda duo qilamiz. Alloh taolo ularga najot bersin, lekin islomiga, diniga amal qilayotgan bo'lganlari bor. Hali yuqorida aytdim, bitta oila islomga amal qilayotgan bo'lsa ham, bu vasf degan Ibn Taymiya, vasf o'zgartirishi mumkin bo'lgan. O'sha joyi musulmon deyilaveradi degan. Lekin muammo bor, Alloh taolo o'zi najot bersin. Ustoz, sizga masalasida dinimizda nima bor? Qish va yoz chillalarida kasallarda kuzatilgan ekan, o'zgarishlar bo'lar ekan. Bunda ham dinda yechim bormi? Doktor savoli. Ikkinchi savol, 5 vaqt namoz Qur'onda kelmagan-ku, uni Qur'on bilan isbotlab bera olamizmi? Yaxshi.
Birinchi savolingizga u chilla o'zi aslida ikki xil ma'nosi bor. Bittasi 40 kun bir joyda o'tirish. 40 kun bir joyga kirib ketib, bitta vazifani zimmasiga olib qilishlik. Qadimda bo'lardi bu, hozir deyarli yo'q. Buni asosi bormi desa, masalan, yangi uylangan oilalarga ham 40 kun ehtiyotingni qiling degan gaplar. Shularning asosi bormi desa, ulamolar bor deydi. Asosi Hazrati Musa alayhi salatu va salomni Alloh taolo Tur tog'iga chaqirganda 30 kun, keyin yana 10 kun qo'shtirib 40 kun tayyorgarlik qildirgan. O'shandan oladi ulamolar. Bu ham tajriba ma'nosida. Lekin qishi chillasi bilan yozni chillasi deganda o'sha qaynoq kunlarda tibbiy ma'noda shunga o'xshagan narsalar bormi desa, buni tibbiyot aytadi. O'sha kunlarda ya'ni gormonlarni almashinuvi inson tanasida bo'ladigan jarayonlarga tegishli masala. Albatta buni e'tibori bor. Masalan deylik, yozni chillasida chiqib olib marojni yemaysiz, tavsiya ham qilmaysiz. Yoki ko'chada yubqa kiyinib yurishlikni tavsiya qilmaysiz. Bu ham tibbiy tavsiyalardan. Issiqroq kiyin deydi. Yozni chillasida ko'chaga chiqib olib, u issiq paltoni kiyib yurmaysiz, misol uchun. Bu shunga o'xshagan tavsiyalar ular. Yo'q, bu aniq ekanda yoz va qish chillalarida inson ruhiyatida o'zgarish kuzatilar ekanda. Bunga dinda ham biror bir ko'rsatma bormi deb aynan. Yo'q, unaqa ko'rsatma yo'q-u, o'sha tibbiy anaqada bor. U oyi 10 kun, 13, 14, 15-inchi kunlari oy yaqinlashadi-da, to'ladi. Qon bosimiga taalluqli narsa bo'lishi mumkin. Bunga o'xshagan narsalar bo'lishi mumkin. Lekin shariatda nima bor? Bunga o'xshagan masalalarga javob Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tibbiy masalalarda muammolarmi? Tibbiy mutaxassislardan so'raladi. Ularga murojaat qilinadi, shular bilan yechim bo'ladi. Ikkinchi savol nima edi? 5 vaqt namozi Qur'on. Ha, Qur'oni Karimni o'zigina dalil degan gap xato. Qur'oni Karimni o'zigina dalil emas. 5 vaqt namozning rakatlari, 5 vaqt o'rinlari, joylari sahih hadislar bilan kelgan. Faqat Qur'ondangina olamiz degan da'vo xato. Agar topaman desa, lekin topsa bo'ladi ishoralarni. Ha? Quyosh chiqishi, botishligi, o'sha o'rta namoz, bunga o'xshagan narsalardan qidirib topsa bo'ladi. Ular ishoratan deyiladi. Lekin ochiq, oydiq, sarohatan buyruqlar hadis shariflarda kelgan. O'sha orqali o'rganamiz. Ya'ni shu Qur'oni Karimda solat namoz ma'nosida emas, duo ma'nosida kelgan deb ham aytiladi. Shu namoz ma'nosida emas, masalan, o'rta namozni himoya qiling degan solat lafzi keladi-ku, aynan namoz ma'nosida degan qanaqa biz isbotlaymiz? O'zi namoz o'zi turkcha, forscha. To'g'rimi? Salat o'zi duo. O'shaning uchun aytiladiki, haliga usul shuning uchun kerak. Usulda har bir lug'atning, har bir kalimaning lug'aviy ma'nosi bor, urfiy ma'nosi bor, istilohiy ma'nosi bor. Salat kalimasining lug'aviy ma'nosi duo. Urfiy ma'nosi namoz, urfiy ma'nosi istilohiy ma'nosi ma'lum bir rukunlarni ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir vaziyatda ado qilishga aytiladi. Bu uchala narsa o'zining istilohiy, lug'aviy, urfiy ma'nolariga aloqador. O'sha usulni bilmagan odamga lug'aviy ma'noni oldinga surib, bu yoqdagi istilohiy jumlaga buni zid keltirib odamlarni boshini aylantirishadi. Tushundingizmi? Uni o'sha siz bilib oling buni. Lug'atdagi ma'nosi bu to'g'ri, lekin istilohda biz namozga, ya'ni biz o'zimiz tilimizni namoz, asl solatga ishlatamiz. Yaddimi savol? Chekka chiqib ketmaydi, iltimos. Kerakmi? Siz vaqtingizni zuqlagan aytiladi, uchib ketadilar. Hindistonga uchib ketyapmiz. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك رحمة سلامة علينا حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي